Ora orada bir charchaydi jamoa. Charchab narigi jamoaga 5 daqiqaga o'ynashga beradi. Barsa unaqa qilmadida. Bosh murabbiy aytdiyu, birinchi o'yin 5-0 yutishimiz kerak edi. Ya'ni yetmadi Simeonega hatto 4-0 hisobi. La Masiyasidan bitta hujumchi olinganida bitta gol chiqarardi, lekin Ferran emasdi. Endi Ferran, endi bu alohida ilm. Ha, lekin siz o'zingiz bir hafta kambek haqida gapirdingiz, o'yladingiz, shu bilan yashadingiz. Bunaqa paytda kambek bo'lmaydi. Juliano Simeone man yoqdi gapi. Bernalga, boshqaga bitta bitta rahmat deb chiqaman bolalarga. Man bunaqa temp ko'rmaganman futbolda. Karikozi ham aytdik, chempionlik nima deyapsiz, bir normal narsalarni gaplashaylik, imkoniyatimizdan kelib chiqib dedi. Hozir ham Artetani bilib turibdi, agar chempion bo'lsa, bo'ldi, u bosim yechiladi. 2-3 yil Chempionlar Ligasi favoriti bo'lib yuradi Arsenal. Angliyada shunaqayu, midweekda qaysidir yetakchi baribir ochko yo'qotadi. Ayniqsa chempionlik poygalarida shunaqa bo'ladi. Bu jamoa Manchester City bo'ldi. Bitta tomonga o'yin bo'ldi. Bunaqa chempion bo'lganingdan o'lganing yaxshi dedi. Chunki Flik, bilsangiz, xotiniga aytar ekan, uyda o'tirganda, Xavin paytida, o'sha payti Laporta bilan rosa ko'p gaplashgan ekan. Bu bolalardan, La Masiyadan butunlay boshqacha o'ynatsa bo'ladi ekan. E, shu gap bilan xotiniga ne aytgan ekan?